Biz tirik ekanmiz, gijjalar bizda yashaydi, bor. Biz uni har doim davolamaymiz. O'zi chet elda o'zining gastroenterologlarni o'zi qiladi, alohida o'zi yo'q. Amerika bilan Koreyani katta kontrast bormi yoki yo'q? Men sizga 100% aytaman. O'sha Amerikasi ham, o'sha Yevropa hammasi biz maqtab, yana qilamiz, to'g'ri. Bolalarga tug'ilishi bilan ko'krak suti emasda smeslar tavsiya qilinish. Mana shu ko'krak suti aslida zo'r himoya. Assalomu alaykum. Bugun ajoyib bir mehmonimiz bor. Детский gastroenterolog doktor Zalola, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat katta. Va alaykum assalom. Doktor Zalola, siz yaxshi keldingizmi? Xudo Kunlarda shukr. charchamang. Rahmat. Mashalloh, men yaqinda bitta kommentariy o'qib qoldim Instagram postingizda. Bir Amerika doktori maqtab yozibdi. To'rtta farzandni onasi bo'lib turib, shuncha narsaga erishgan deb. Mashalloh, yutuqlar bilan tabriklayman. Yutuqlar davomli bo'lsin. Ilmi ziyoda bo'lsin. Xalqimiz sog'lom bo'lsin. Ularning xizmatida charchamang. Xo'p, doktor Zalola, qachon institut bitirdingiz? Nimalar qildingiz? Qachon Amerikaga bordingiz? Amerikada nimalarga o'rgandingiz? Amerikada sizga eng yoqqan nuqtasi nima bo'ldi? Ustozlarni yondashdami, tibbiy yondashdami yoki hammasi birdanigami? Shu to'g'risida ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum hammaga. Men Hajiyeva Zilola, bolalar gastroenterolog bo'lib o'z faoliyatimni yuritaman. Hozirgi kunda ilmiy ishim olib boryapman. Umuman boshdan gapiradigan bo'lsa, men Toshkent pediatriya tibbiyot institutini pediatriya ishini 2015-yilda bitirganman va tamomlaganimdan so'ng magistraturaga yana pediatriya sohasiga qarab ketib o'qishimni davom ettirdim. Lekin o'zimni qiziqishim o'sha paytdan gastroenterologiya edi. Oshqozon ichak mavzusi meni qiziqtirardi, lekin gastroenterologiya mutaxassisligini olish uchun o'sha pediatriya bitirganingizdan keyin yana tor mutaxassislikka olish kerak edi. Shuning uchun umumiy pediatriya magistraturasini bitirdim. Shundan so'ng bo'lsa tarix hikoya uzun. Bolalar gastroenterologiya mutaxassisligini men Janubiy Koreyada oldik. Chunki davlatimiz tomonidan o'sha mutaxassislarni 1 yil bepul o'qitish bo'yicha o'sha imkoniyat bo'lganda, men shunda men ham o'sha qatnashib tanlovda olib bo'lib, shu katta baxtga muyassar bo'ldim va shu orqali o'sha Janubiy Koreyada Pusan shahrida Pusan Milliy tibbiyot universitetini o'sha bolalar gastroenterologiya, umuman pediatriya bo'limida gastroenterologiya sohasi bo'yicha 1 yillik malaka oshirib qaytdik va ayta olamanki, ana o'sha yerda men gastroenterologiya sohasi men uchun yo'l ochdi, ko'zim ochildi va umuman bitta bolalar gastroenterologiyasi emas, Koreyani o'zida ham tibbiyotda umuman boshqa varaqlarni ko'rib, o'zim uchun yengillik kelganman-da. Endi undan keyingi yo'limizda bo'lsa, o'sha gastroenterologiya sohasini o'qib qaytganimizdan keyin bu yerda shifoxonada faoliyatimizni yuritdik. Davlat shifoxonasi hozirgacha o'z ishini davom ettiryapti. Bolalar milliy tibbiyot markazi gastroenterolog bo'lib ishladik. Xullas, bilasiz, shifokorlar bitta o'qiganda to'xtab qolmaydi. Dalish yana o'qish kerak. Keyin men allaqachon o'sha Koreyadaligimda o'zimga gastroenterologiya ham katta soha. Uni subspecialty deydi, bilasiz, tor mavzulari bor. Ichak yallig'lanish kasalliklariga qiziqib qolganman o'sha yerda. Keyin qachondir agar ilmiy ish qilsam, mana shu bo'yicha qilaman deb o'zimga niyat qilib kelgan edim. Keyin bu yoqqa qaytgandan keyin o'sha mustaqil izlanuvchilikka topshirdim, dokumentlarimni topshirib, mavzularimni yoqlab, o'sha hozir mana bu yil himoyaga chiqish arafasidaman. Keyin shu yillar davomida Ministerstvo innovatsiya vazirligi tanlov e'lon qildi. Bu tanlovda o'sha agar g'oyasi bor shifokorlar, yoshlar O'zbekiston uchun nima yengillik olib kela oladi, qaysi kasallik rivojlanmagan bolalarda javobini topmagan, shular bo'yicha kim o'sha zo'r o'zini mavzusini yoki o'zini taqdimoti bilan qatnashsa, o'zini etaplari bor edi. Shu hamma etaplardan o'tib g'olib bo'lsa, bu vazirlik tomonidan polniy qoplab berilishi va'da qilingan edi. O'zi mendan oldin ko'p hamkasblarim qatnashgan, ular tavsiya qilishdi. Lekin uni etaplardan hamma ham o'tib bora olmas ekan, ko'pchilik oxirida qo'l siltab ketar ekan, qiyin. Xullas, o'tda o'sha ichak yallig'lanish kasalliklari, bolalarda Crohn kasalligi, yarali kolit kasalligi bor. Shu kasalliklarni to'g'risi aytaman, O'zbekistonda kattalarda qilingan juda ko'p ishlar, lekin bolalarda hali bu mavzu qo'l urilmagan. Shuning uchun bu narsani men O'zbekistonga olib kelib rivojlantirib, mana shu kasallik bilan aziyat chekayotgan bolalarga har qanday shifo bo'lsin,
shu bolalarga to'g'ri tashxislaylik, to'g'ri davolaylik degan maqsadda prezentatsiyamni tayyorlab, o'sha topshirib hamma narsamni harakati qildim. Lekin undan oldin albatta Amerikaga ham o'zingiz bilasiz, osonlikcha shaqqa topshirib hammasi o'xshatib borish oson emas. Birinchi u yoqdan mas'ul inson topishingiz kerak. Masalan, siz kelib o'qiyman desangiz, men qabul qilib o'qita olmayman. Men bunga supervizor yoki bosh bo'lib o'qitaman deydigan inson kerak. Uni ham tarixiy qiziq. O'sha yerda menga supervizorlik qilishga rozilik bergan va birinchi bo'lib bu tashabbusni menga aytgan inson Manlo Dubinskiy bo'ladilar. Ular konferensiyada Shotlandiyada ichak yalanish kasalliklarini har 3 yilda bir o'tkaziladigan kuchli konferensiyasi bor. O'sha yerda tanishib qolganman ular bilan. U ayol bilasizmi? Men o'zimni kelajagimni o'sha ayoldek bo'lishga уже niyat qilib bo'ldim. Andozam tayyorda. Mashallah. Chunki u ayol o'sha o'zlarini ma'ruzalarida, nimalarida o'zlarini tutishlari, o'zlarini gapirishlari, maqsadlariga qaradimda, ichimdagi narsani xuddi u ayol o'qib olgandek. Keyin men borib aytdim. Men dedim, meni ham farzandlarim bor, men ham shu O'zbekistonda shifokor bo'lib ishlayman, lekin sizdek bo'lishni orzu qilyapman. Shu ichak yalanish kasalliklarini qirolichasi u ayol, butun dunyoda shunaqa deb aytishadi u ayolni. Men ham shunaqa bo'lmoqchiman. O'zbekistonda o'zbek bolalar uchun foydam tegsin niyat qildim desam, ular gapimdan ta'sirlandilar-da, ko'zlariga yosh keldi, aytdilarki, men seni o'qitib beraman dedilar. Sen dedilar, harakat qilgin, men seni albatta o'qitib beraman. Bir oy keyin Amerikada o'sha Nyu-Yorkda o'sha больницада, Mount-Sinai больницасida aynan faqat ichak yalanish kasalliklari bo'yicha bo'limda o'zim faoliyat yuritaman. Seni shu bo'yicha o'qitib beraman, kelsang, harakat qilsang bo'ldi dedilar. Keyin ular shu taklifnomani jo'natganlaridan keyin harakatlarim o'xshab ketgan. Albatta vazirlikda ham elak kuchlik, to есть masalan o'ta zo'r mahoratli yosh shifokorlar ko'p edi, hammasini ishi zo'r, lekin meni yutug'im shu bo'lganki, haqiqatan yarali qayt Kron kasalligi haqida, umuman shu kasallik bilan kasallanayotgan bolalarning prognozi, statistikasi yokida shu bolalarni qanaqa davo topyapti, ularning keyingi hayoti, keyin eng bitta yoqqan narsasi Amerikada piano study borda, ya'ni o'sha ichak yalanish kasalliklari bilan kasallangan qizlar bor-ku, ulg'ayadi, homilador bo'ladi. Homilador bo'lgandan keyin, tuqqandan keyin ham ularni ya'ni ularni parvarish, ularni o'sha davom etib tekshirish borda. Shu narsani ular tadqiqot qilib o'rgangan. Men shu narsani O'zbekistonda birinchi boshlamoqchiman. Shu narsa niyat qilyapman. Masalan, shu bemorlarim qachondir shu yoshga yetadi, turmushga chiqadi. Keyin nima bo'ladi? Shu qiziq menga deb taqdimot qilganman. Xullas, unda hamma elaklardan o'tib Amerikaga borib, birinchi 24-yilda o'qishim shu bo'lgan. U yoqda ko'p narsalarni o'rganganman. Yaqinda 2026-yilda bo'lgani bo'lsa, bu o'sha Open Medical Institute yordami bilan va u yerdagi o'sha professorlar, doktorlarni taklifiga binoan o'qishga borib keldim. Amerikaga bordingiz 2026-yil. Open Medical University dedingizmi? Institute. Open Medical Institute. U qayerda joylashgan? O'sha to'g'risida ozgina ma'lumot bering yosh doktorlar uchun. U o'zi o'sha asosan bir haftalik o'qish master klass yoki o'qish beradigan imkoniyat beradigan Avstriyaning Zalsburg shahrida joylashgan ta'lim uchun juda katta imkoniyat beradigan dastur. Zalsburg, Avstriya. Avstriya. Lekin uni o'sha nima ochilish nimasi baribir agar adashmayotgansam Amerikaga borib taqaladi. Uni ham ochilish nimasi. Lekin bu Open Medical Institute men o'zim birinchi marta borganimda 2025 da borganman. Men 4 marta harakat qilganman, отказ bo'lgan, oxirgisida qabul bo'lganman. O'sha nima deydi, mana bitirgan shifokorlar bor-ku, endi talabalarga buni nima foydasi bor, masalan, hali o'zi ishda yurib ishlab ko'rmadi. Bitirgan ordinator, magistr yoki shifokorlarga menimcha bu zo'r imkoniyat. Zo'r. Hop, Amerika bilan Koreyada malaka oshirgansiz. Koreyada uzoqroq 1 yil ko'zim ochildi dedingiz Koreyada. Albatta Koreya juda zo'r. Koreya meditsinasiga gapsiz bo'lishi mumkin emas. Koreyada nima sizni shunaqa qattiq ta'sirlantirdi? Mana ko'zim ochdi deyapsiz-ku. Ilmmi, yondashishmi, bemorlarga bo'lgan munosabatmi? Nima aynan buni 1 2 3 4 5 qilib aytsangiz? U yerda umuman menimcha tibbiyotda yangi varaqlarini ochib keldim, chunki aytganingizdek har bitta kategoriya bo'yicha men hayron qoldim. Birinchi o'rinda o'sha butun dunyo tan olib ishlatayotgan shifokorlar ishlatayotgan evidence based medicine, ya'ni isbotlangan tibbiyot asosida ishlashligi, ya'ni уже allaqachon bir qancha olimlar tomonidan o'rganib tasdiqlangan, isbotini topgan, masalan, har bitta davo diagnostika
tavsiyaga binoan bemor yuritilishi mani qoyil qoldirdi. Masalan, aynan kimnidir opitidan emas. Masalan, aytaylik, Akbar aka shifokor, Akbar akani opitlarida mana bu dori zo'r ishlardi, o'y, men ham shuni ishlataman. Unaqa narsa yo'q. Andoza. Keyingi o'rinda bemorlar bilan bo'lgan aloqa, munosabatlar. Ya'ni nima desamikin, bitta narsasi bemorlar shifokorga bizada O'zbekistonda bemorlar baxtli desam ham bo'ladi, chunki dostуп shifokorga kirishi oson. Tezroq kirish yo'li bor yoki oson. U yoqda unaqa narsa yo'q. U yoqda hammasi oldindan reja qilinadi, appointment olinadi, o'zini vaqtiga keladi, o'zini ma'lum shoshuviga taklif qilinadi, ortiqcha nima yo'q. Agar ma'lum bir shoshilinch holatlar bo'lsa, shoshilinch bo'limga keladi. Mana shu tomoni va shifokor bilan bemor gaplashayotganda bizada bilasizmi, mana o'zimni faoliyatimda ham ko'raman shu narsani. Bemorlarimiz hozir ancha уже boshqacha zo'r qabul qilishyapti. Ongli, masalan, zo'r nima deydi, shifokorni qadrini, hurmatini biladigan bemorlar ko'p hozir O'zbekistonda. Men xursandman. Lekin hali ham borki oramizda o'zini davosini yoki o'zini fikrini qo'shgisi keladi. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, nimaga keldingiz deb savol bergisi keladi. U yoqda unaqa narsa yo'q. U yoqda shifokor nima dedi, aniq savol beradi, shunga javob beradi. Shifokorning tavsiyasi muhokama qilinadi qachonki agar unda yana qo'shimcha boshqa holat bo'lsa. Yana bitta narsasi, masalan, polipragmaziya, ko'p dorilar. Bizda mana bilasizku, bitta kasalga kelsa, kamida ko'p shifokorlarda ko'ramiz, 8 ta, 10 talab dorilar yozadi. U yoqda Koreyada men ko'rgan eng ko'p davoyim bir 4 ta, 5 ta. Bu og'ir bemorlar, bu reanimatsiya holatidagi bemorlar. Qolgan holatlarda hattoki dorilar yozilmaydi. Va yana bitta narsasi, umuman ish rejimi ularni juda ham band, juda ham oson emas ishligisi, lekin shunga qaramasdan yosh shifokorlarni qo'llab-quvvatlash juda ham kuchli. Ustozlik qilish, mentorlik qilish kuchli. juda muammo yo'q. Yo'q. U sharaf deb biladi. Sharaf deb biladi va ular qo'pol aytganda o'zligisi yoshlarni tortishyapti. Va yana bitta narsasi, mana shu yosh shifokorlarni ilmga bo'lgan nimasini o'zligisi uyg'otib. Chunki u yoqda men hamma ham ilm qilishni xohlaganini ko'rganim yo'q. Mana bizda hozir mana hamma PhD qilyapti. PhD qilishim kerak, ilm, zvaniya kerak menga deb qilamiz. Ko'plar shunaqa qilyapti-ku. Masalan, shu maqsad bor, qilinadi boshqa. To'g'ri, haqiqatda ilm qilamiz. Lekin u yoqda ko'p shifokorlarga shifokorlikka o'zi ham yetadi. Chet elda bilasiz, ko'plar hamma ham PhD qilmaydi. Mana men degan zo'r shifokorlar hammasi ham PhD qilmaydi. Lekin o'sha professorlar, ustozlar shu yoshlarga motivatsiya berib, ilm qilishga undab, ilm shu sohasiga kirgandan keyin yana dal yordam berishligiga men o'sha havas qildim. Amerika bilan Koreyani katta kontrast bormi yoki yo'q? O'xshashligimi? O'xshash yoki aksi? Farqi kattami yoki bir xilmi? Yo'q, menimcha andoza Koreya o'zi, bilasiz, ko'p shifokorlar Amerikada o'qiydi. Bir xilda, menimcha ularning yondashuv, lekin bitta momenti, bitta joyi o'sha menimcha kulturniy, madaniyat nuqtai nazaridan, masalan, u tibbiyot emas, o'sha bemorlar, shifokorlar yoki qanaqadir, baribir Koreyada bizga o'xshab ana shifokorlar uzoq gapirib, masalan, aytaylik 5 minut, 10 minut yoki hop 30 minut ajratildi deylik, lekin shifokorga bemor masalan nimadirlarni so'rasa, boshqasi rahmi kelib yana ko'proq ma'lumot bergisi kelib beradi. Amerikada unaqa emas. Lakonично. Tekis, aniq lo'nda. Ha, A ga B, C ga D, mana shunaqa, unaqa ortiqcha bilan vaqtdan chiqib, keling choy ustida eting, любой savolni bering deydigan vaziyat emasda, hammasi vaqt. Doktor Zilola, siz hozir aytdingiz, mana ichak yallig'lanish kasalliklari, Kron kasalligi, misol uchun, yara kasalligi, ichak yara kasalligi. Menda bemorlar bo'ldida, o'smayapti. Bola o'smayapti. Keyin men kitob varaqladim, up to date varaqladim. Up to date shu evidence based hammasi. Varaqlab bilsam, yuzi jismida fenotipiskiy, ana aytamizku, fenotipisk o'zgarishlar bo'lmasa va bo'yi past bo'lsa, ozg'in bo'lsa, katta ehtimol bilan ichida bitta muammo bor degan fikr tushuncha oldimda. Keyin bu jiyanim o'zi asli boshida boshlangan. Shu jiyanimni keyin chet elga olib chiqdik, tekshirsa, haqiqatda yazvali chiqdi. Sulfasalazin berdik, sulfasalazin, ya'ni nimadirlar, immunosupressorlar berildi, qanaqadir.
aniq eslolmayman. Bola o'sdi, Hmm. bola semirdi, jussasiga kirdi, yuzi детский yuz edi, judayam o'zgardi, o'sha yoshiga mos bo'ldi. Sizda ham shunaqa keyslar bo'ldimi? U rosa ko'p. Lekin bilasizmi, mana shu o'sish, rivojlanish, endi mana bu jismoniy jihatdan o'sishda orqada qolish aslida ko'proq Kron kasalligida kuzatiladi-da. Yarali kolitda ham, lekin ko'proq ma'lumotlar Kron kasalligida shu narsa xos deb aytiladi. Albatta, qarang, bu autoimmun kasallik-ku. Autoimmun kasallik o'z organizm o'zi nima tomonidan ichaklarda hujumga uchraveradi. Endi Kron bilan yarali kolit o'zi subguruh ikkalasi ichidagi shu kasalliklar ichidagi subtypes subguruhi bo'lishiga qaramasdan ikkalasi ham albatta xavfli kasallik. O'sha aytayotganingizdek, mana sizda jiyaningizda omadli ekan, vaqtida aniqlab, vaqtida davoladingiz, bolada o'sha o'zgarish ko'rdingiz. Albatta bu ichakda so'rilish funksiyalari buzilishiga, ichaklarda to'siqlar bor-da, ichaklarimizda ham agar chuqurroq kiradigan bo'lsak, o'sha foydali moddalarni o'tkazish, zararlilarni o'tkazmaslik, mana shu baryerlar buziladi bu kasalliklarda. Shuning uchun bu bemorlarda yaqqol ko'rinadi. Menda ko'proq bo'lgan o'sha yarali kolit bolalarda ham bo'lgan va Kron kasalligida ikkita bemorimizda bo'lgan. U o'zi bilasizmi, ularda tipik o'ziga xoslik bo'ladi. Astenikka o'xshab. Necha yoshda keladi bu bemorlar? Odatda adashishadi. O'tkazib kelishadi. Necha yosh? 14 yosh, 16 yosh. Yo'q, hozir yosh bolalar ham chiqyapti. 6 yoshimiz bor, 5 yoshimiz ham bor. Hattoki ishonasizmi yo'qmi, 3,5 yoshli juda erta boshlanuvchi yarali kolit yoki juda erta boshlanuvchi ichak yalinish kasalligi bemorimiz ham bor. Bu kasallar asosan boshqa doktorga borib, endokrinologga borib yoki umumiy terapevtga borib, adashib pediatrlarga borib, ancha muddat o'tib kelyaptimi yoki kerakli doktorni to'g'ri vaqtida yetib kelishi imkoniyati bormi? Yo'q, ya'ni bemorlar sizga yetib kelguncha bir nechta doktordan o'tib kelyaptimi yoki yo'qmi? Shu savol. O'sha o'tib kelayotgan holatlar-da. O'tib kelayotgan. Ya'ni pediatrda allergik enterokolit tashxisi bilan yoki pediatrlar boshqa soha endokrinologlarda ham aytganingizdek. Gijja. Ko'proq bilasiz, gijja temasi. Mana shular bilan aylanib kelganlar bor. Ular o'zi masalan, ular ham nimaga keladi? Ko'pincha hamkasblarimga borib qoladi-da, shu hamkasblarim biladi meni qiziqish mavzuyim shu sohaligini, keyin ular yo'naltirganda keladi. Masalan, o'zi shu Zilola shu kasallik bilan shug'ullanadi deb keladiganlari kamroq, ko'proq bir-biridan eshitib keladi. Ya'ni bunaqa deb aytsak bo'ladimi? Mana keyin buni Instagramga qo'yamiz, YouTube'ga qo'yamiz. Bola o'zini tengdoshiga qaraganda o'smasa, bo'yi, kilosi to'g'ri bo'lmasa, albatta bolalar gastroenterologi ko'rishi shart degan qoida chiqarsa bo'ladimi? Bo'ladi. Bu o'zi qarang, bola o'smasdan qolishi, vazn muammolarini yuzaga kelishida albatta ikkita tor mutaxassis must have ko'rish kerak bo'lgan. Faqatgina endokrinolog emas, gastroenterolog. Lekin hozir Xudoga shukr, juda ko'p bemorlar birinchi menga kelishyapti. Zo'r. Keyin men masalan o'zim tomonidan hech qanaqa masalan ichak kasalliklari yoki seliakiya shunga o'xshash holatlar aniqlamasam, biz tomonidan hammasi bo'lsa, keyin endokrinologga jo'natamiz. Chunki bilasiz, endokrinologik kasalliklar ham bor, shu bilan yuzaga keladi. Bundaqa argument eshitdimda bitta patsientdan. Meni o'zim bo'yim past, ayolimning bo'yi pastroq. Bolam ham shunaqa bo'ladi-da degan fikr yurityapti-da. Bemor adasi, boshqa bemor. Keyin yo'q, unaqa emas dedim. Endi bu maktabda qizimni sinfdoshi. Men ko'ryapman, hammadan bo'yi past, hammadan nozik, lekin eng aqllisi. Keyin onasiga aytdim, men o'sha bolalar, ota-onalar yig'ilganda, majlis bo'lganda, gastroenterolog ko'rsatinglar, shunaqa muammo bo'lishi mumkin dedimda. Demoqchi bo'lganim, bemorlarga sizni bo'yingiz past bo'lsa ham, oilangizda a'zolari bo'yi o'rta hol bo'lsa ham, bolamni bo'yi past, menga o'xshyapti degan formula bilan ish yuritmaslik kerak ekanda. To'g'rimi? Nima deysiz shu ko'ngilga? Qarang, bu fikringiz 50-50. Nimaga desangiz, to'g'ri aytyapsiz. Albatta, masalan, ehtiyot chora, profilaktik oldini olgan yaxshi, lekin hozirgi kunda mana shu aytayotgan fikringizga qarama-qarshi fikr rivojlanyapti. Biznesga o'tadi. Nimaga? Qarang, masalan, har qatda oilada ota-ona pastroq bo'lsa, bilasizki, genetik farzandga 170-160 misol uchun. Yuqorida. Endi buni ko'pchilik kasallik deb baholab davolab tashlashyapti.
vitaminlar berib o'stiruvchi anaqa qilib davolab tashlash. yo'q, Lekin tekshirish unutmasligimiz kerak. ma'nosi, tekshirish ma'nosi. Tekshirish ma'nosida tekshirish kerak, qachonki qo'shimcha belgilar bo'lsa. Hop, mana bola keldi, bo'yi past. Birinchi kolonoskopiyadan boshlanmaydi-ku, Yo'q, to'g'rimi? albatta. Ha, nimadan boshlanadi? Birinchi qarang, bo'yi past keldi. Ko'pincha mana bizga kelgan bo'yi past bemorlar faqat bo'yidan kelmaydi-da. Vesidan keladi. Ichi buzilishi, ichi qotishi, o'tishi, ko'ngil aynishi, og'izdan hid kelishi, qo'shimcha gastroenterologik belgilar обязательно albatta bo'ladi. Unaqa bo'lsa, biz birinchi umumiy gastroenterologlarni vizitniy kartochkasi umumiy axlat analizi bilan boshlaymiz. Qorin bo'shlig'i UZI. Lekin qorin bo'shlig'i UZIga kiradigan bo'lsak, mana shu og'riqli mavzumanda. Bilasiz, chet elda ko'p davlatlarda qorin bo'shlig'i UZI deganda ichaklarni shunaqa darajada ko'rishyapti. Men o'sha Amerikada ko'rdimda, qavatma-qavat ko'riladi. Hattoki kolonoskopiyani qisman o'rnini qoplash vazifasida kelayotgan UZIlar borda hozir. Zo'r. Mana shu ham bizning asosiy tekshiruv metodimiz, qilishimiz kerak. Lekin bizda hammada o'sha jo'natamiz, o'zim o'qib olmoqchiman, to'g'risini aytsam, chunki aniq tashxisga bu juda katta yordam beradi-da. Chunki noinvazivku, oson, dostupniy, arzon. To'g'ri. O'sha metodda masalan aytamiz, shifokorga jo'natamiz yoki boshqalarimiz, nima deb o'ylaysiz, nima xulosa chiqadi? Zagib. O't qopi zagibi. Rost gap aytaman. Pnevmatoz. Men O'zbekistonda UZIda birortasida xolesistit degan tashxisi bo'lmagan UZI natijasini ko'rmadim. Zagib 50% bor, lekin xolesistit yo'q degan gapni men bir martalab ham ko'rmaganman. UZI o'qib turib. Natijasini o'zancha qiynalamiz-da. UZIga o'qishingizga tarafdorman. Misol uchun o'qigim kelyapti, to'g'risi. Juda ham manfaatli deb o'ylayman. Mana opam akusher ginekologlarda UZIga o'qidilar hozir yaqinda. Malaka oshirdilar, UZIga o'qidilar. Hozir onlayn kurs bor ekan. Men olib tashlab beraman. Menga ham bering. Onlayn kurs bu $7 ekan bir oy uchun. Zo'r-ku. Juda zo'r dedilar. Men kechga gaplashdik, kechki payt anaqalari zo'rmi dedim. Qarashlari, o'qish interesi qiziqarlimi, qulaymi desam zo'r dedilar. Endi men opam MRCOG lar, Medical Royal College of UK lar, Medical Royal Obstetric Gynecology, Obstetric Gynecology, Medical Royal of UK 3 ta imtihon topshirib, Молодец. O'tda ishlaylar. Yo, hozir Dubayda ishlardilar, hozir qaytib keldilar. Endi o'shalar ham qilyaptilar hattoki demoqchiman-da. Chunki kerak ekan. UZI juda kerak. Men bu tushunarli, men bu simptomatikasi bo'ladi, boshqasi bo'ladi. Кровь скрытое кровотечение qaraysizlar. Uni qarang. Hozir bitta UZIga qo'shimcha qilib, o'zi chet elda UZIni gastroenterologlar o'zi qiladi. Alohida UZIsi yo'q. Bizda alohida. Biz o'shaning uchun ham shu narsani yo'lga qo'yishimiz kerak. Qarang, kolonoskopiya yashirin qonga tekshirish hamma gapida tekshiriladigan analiz emas bu. Ko'pincha yashirin qonga analiz biza aynan hozirgi kunda masalan erta yoshdagi chaqaloq 1 yoshgacha bo'lgan bolalarda tekshiramiz. Bilasiz, ularda o'sha allergik enterokayitlar xavfi yoki holatlar shunga o'xshash vaziyatlar yuqoriroq bo'lgani uchrash holati yoki food protein induced enterocolitis boshqa diagnozlar ehtimoli yuqori bo'lgani uchun ularda tekshiramiz shu narsani. Lekin hammaga tekshirish tavsiya qilinmaydi uni. Yana yashirin qon tekshiramiz qachonki masalan qorni og'rib, masalan analiz qildida kimdir tavsiya olgan kalpotektin degan tekshiruv bor. Biz o'shani tekshirdi, baland chiqdi, unga ham tavsiya qilsak bo'ladi. Lekin kattaroq yoshdagi bolalarga yashirin qon informativligi yuqori emas, o'zidan o'zi masalan standart hammaga qilinadigan tekshiruv emas-da. Chaqaloqlarga lekin ko'pincha qilamiz, to'g'ri. O'zbekistonda ko'pmi bu kategoriyadagi patsientlar? Qaysi masalan? Ichak yara kasalliklari, Crohn kasalliklari. Qarang, masalan, to'g'risini aytaman, o'zi bu ma'lumotni hali taqdimotdan oldin aytish to'g'rimi? Masalan, 82 ta bemor deylik. Ular o'sha bizning ustozimiz borlar, ular o'sha respublika ixtisoslashgan pediatriyaga kelgan bemorlar hammasi haqiqiy o'sha ro'yxatdan o'tganlar. Bular hozir manzilni to'g'ri topib, to'g'ri tashxislanganlari biz hali bilmaymiz qancha. O'shani ustida ish ketyapti-da. Afsuski, men sizga aytaman, chet elda ham o'zi ko'payyapti, bilasiz, lekin O'zbekistonda ham ko'proq bo'lyapti. Ko'p aniqlanyapti. Men to'g'risini aytsam, oxirgi paytda hayron qolman. Lekin buni sababini ham bilaman. To'g'ri, bu hali chet el darajasida ham bu gipoteza, hali masalan tasdig'ini oxirigacha topib bo'lmagan mavzu, lekin nimaga hozir ko'p mana yaqinda Fransiyada ham konferensiya ishtirok etdik. Bu doimiy yuritiladigan mavzu.
asosiy faktorlar eng yuqori topda turgani, masalan, 1 yoshgacha bo'lgan bolalarni tinmay antibiotik qabul qilishi yoki noratsional davolanish qurbonlari. Mana shular bitta klient bu kasallikka. Onkologiyaga ham shunaqa ekan Ana, hozir. hattoki onkologiyaga ko'rdingiz, bitta bizga emas. Onkologiyada ham hozir shunaqa teoriya bor. Bolaligida antibiotik ko'p olgan Ana, bo'lsa, qoyil. Mana bu men uchun zo'r xabar. ichi oshqozon ichi saratonligi, moyligi bir necha marta oshadi degan teoriya bor hozir. U ham tasdiq topmagan, lekin asoslar bor. Asoslar Shu bor, xuddi shu. fikr yuritish uchun. Genetika. Demak, antibiotiklar, Antibiotiklar genetik, genetik, ya'ni moyillik yoki gen mutatsiyalar, uni bilasiz, Aha. avloddan avlodga o'tishi. Uchinchisi ovqatlanish, urbanizatsiyalar. Mana ovqatlanishga kelsak, ko'pincha masalan fast foodlar, sog'lom ovqatlanish nimasi buzilganligi yokida ovqatlanishi ko'pincha mana bir nima deydi, hozir bilasizmi, moda bo'lib ketdi. Bolalarga tug'ilishi bilan ko'krak suti emasda smeslar tavsiya qilinish. Mana shu ko'krak suti aslida zo'r himoya. Mana shu kasallik kelajakda bo'lmasligi uchun. Shu mavzu. Keyin qarang, yana bitta mavzu, hozir buni ko'p olimlar aytyapti. Nafaqat antibiotiklar, undan tashqari keyingi hayoti davomida ko'pincha masalan ko'p polipragmaziya asosida deymizmi yoki noratsional davolashlar, ko'p dorilar bir-biriga to'g'ri kelmagan yokida kerak emas, masalan etiklik sal diareya bo'lsa bizda nima berishadi? Nifroksazidlar. Mana shu. Xullas, ba'zi bir dorilarning kerak emas ishlatilishi natijasida ham nafaqat antibiotiklar, boshqa guruhdagi dorilar ham, masalan, badlar ham hattoki. So'ramoqchi bo'lgan narsam shuni tilimdan olib aytdingiz. Hop, bitta xulosa, ko'p dori ichish, aralash, qoralash, hop, antibiotik, emizmaslik, musor ovqat deb aytaylik. Bo'ladimi shunaqa? Junk food. Musor ovqatlar, mana bu chipslar, har xil Snacklar deymiz. kola, mola, shakari ko'p. И nima dedingiz? Genetika dedingiz. Genetik. 5 ta narsa o'sha oshqozon ichi yara. Asosiy o'sha o'rab olgan asoslardan birida bu. Siz aytdingiz, sut bezida emizmasdan formula berish moda bo'ldi dedingiz. Men uchun bu yangilik. Endi siz onasiz, bilasiz, ko'p ayollar bilan suhbat qilasiz. Hop, bu jiddiy masala aslida. Chunki sut bezi bilan emizsa, sut bezi saratoni, men onkolog sifatida aytaman-da, sut bezi saratonini oldini oladi hisoblanadi. Plus vaksinatsiya bu. Tabiiy vaksinatsiya, hamma antitelalar o'tadi. Nimalar yana sut beziga rag'batlantirib yuboring hozir? Emizishga. Emizishga. Ko'krak suti bilan boqish. Umuman gastroenterolog sifatida. Umuman bilasiz, mana sanab o'tgan immun tizimi, hokazolardan tashqari ko'krak bilan emizishni eng zo'r tomoni bu bolani ichaklarida zo'r ichaklarni baryer funksiyasini yaxshilab berishi. Ya'ni tabiiy onadan immunitet tushadi-ku. Mana shu har bir ona suti tarkibidagi o'rganilgan, tadqiqot qilingan immun tanachalar deymizmi, foydali mahsulot, oqsil, yog', uglet hammasi aqlli tuzilgan ona sutida. Ishoning, dunyodagi manaman degan smesda unaqa tarkibi yo'q, qila olmaydi. Mana shu har bitta foydali tomoni bolani ichaklarini ancha yilga sog'lom qilib beradi. Ancha yilga. U degani masalan bolasi masalan kuzatganmisiz hech ko'krak suti bilan katta bo'lgan bolalar bilan smesda katta bo'lganlar orasida tafovutni, masalan oshqozon kasalliklarga chalinishi bo'yicha. Mana 4 ta farzandim bor, 4tasi ham zo'rgan. O'sha ko'proq chalinuvchan bo'ladi. Keyin yana ko'krak suti bilan boqilgan bolalarda bilasizmi, hozirgi kunda mana bizda gastroenterologiya sohasida funksional kasalliklar yo'nalishi bor-da. O'sha men yaqinda bir video qildim. Miya ichak o'zaro ta'siridagi o'sha nimalarni yangi nima taqdimoti bo'ldi Fransiyada. Shu aytilyaptiki, ona bilan bola o'rtasidagi psixik emotsional bog'lanish mana shu 1 yoshgacha emib katta bo'lgan bolalarda hayotdagi omadlilik, birovlar bilan chiqishish yoki biror bir ishini unumi umuman hayotdagi yutuqlari yuqoriroq ekan. Bu haqida hattoki anaqa tadqiqot ilmiy ish bor. Solishtirishgan. Ko'krak suti bilan katta bo'lgan bilan bu holat o'sha искусственный katta bo'lgan. Bir xilliga man aytsangiz, "Voy, bo'lmagan gap, mana meniki smesda o'sdi, bolam zo'r-ku, omadli-ku" deydi. Yo'q, uni tekshiruv ilmiy tadqiqot darajasida qilinganda ham bu bolalar ko'proq omadli. Hop, oshqozon ichini to'g'ri tiklanishida va uni sog'lom bo'lishida va kasallikligi, moyilligi bo'lmasligida sut bezi ahamiyati juda katta. Hop, ko'krak sutida
bir yildan oshiq emizgan yaxshi. Endi bu qo'shimcha sut bezi saratonini oldini oladi emizdirgan ayolda va sunnat hadisda bor 2 yoshgacha emizgan aqlli bo'ladi deyilgan. Mana siz gapingizga dinda подтверждениесі borda, dinda tasdig'i bor. Aqlliroq va mukammal inson bo'lishga darajasi yuqoriroq zamin yaratib beradi degan tushuncha borda dinda. Tushuncha emas, bu hadis aslida adashmasam. Din arbobi masalan bilishim bo'yicha mana. Xo'p, sut bezi to'g'risida, emizish to'g'risida gaplashdik. Men bu kilosi yetmagan va bo'yi unaqa o'smagan gijja juda bir og'riqli mavzu. Chunki ko'p holatlarda giperdiagnostika bor. Giperdiagnostika bor yoki giperdiagnostika ham uchrab turadi. Giperdiagnostika ko'pmi mana shu gijja masalasida? Shu to'g'risida ham bir fikringizni bildirsangiz. Akbar aka, hozir bu mavzuani yurakdagi og'riqli tochkani shuna topdingiz deydi-ku. Gijja bo'yicha bu hozirgi kunda juda ham nima deydi? 90% bemorlarda shunga orientatsiya o'sha shifokorlardan chiqib ham keladi. O'zi ham eshitib kelgan gijja mavzusini shu darajada har bir kasallikni bechara gijjalarni ayblab tashlab davolash. Bechara gijjalar. Yo, to'g'risi, bilasizmi, men chet ellik bir ustozimizga shu gapni aytganimda, sizlarda qanaqa bo'pti desak, yo'q, agar masalan stulda aniqlab nima qilinsa davolanadi, boshqa holatlarda biz u haqda o'ylashimiz mumkin bo'lgan oxirgi holat bo'lishi mumkin deb aytdi. Bizda shu birinchi o'rinda bola semirmasa, o'smasa, vazn yig'may qolsa yoki bolada sal qanaqadir qorin og'rishi, tish g'irchillash bor-ku, bruksizmni ham shunga yo'yishadi-da. Lekin unga bog'liq emas. To'g'risi aytmoqchimanki, hamma narsa o'shanda professor aytdi-da, o'zi gijjalar bilarmikin sizlarda O'zbekistonda shuncha kasallikka sabab bo'layotganini deganlarida kulvardim-da. Rostdan ham hamma narsa bilmayman, yoki bu ota-onalar o'zi ham shu narsadan taskin topadimi deb ham o'ylayman. Masalan, nima deydi? Endi xalqqa tushunarli narsa-ku bu. Xo'p, oddiy qilib aytganda 100 ta patsient keldi gijja bilan, 90 tasida gijja yo'q, shunaqami? 100% hammasida ham chiqmaydi-ku. Hammasida. Tasodifan qaysidir chiqib qolishi mumkin. Yo'q, men diagnostika qo'yildi gijja deb. Chunki menga mana chiqmaydi. Odatda bo'lmaydi, giperdiagnostika har xil apparatlar bor. Men buni aferizm deyman-da. Bu jo'lik doktorlar yoki jo'lik shifoxonalar bemordan pul ishlaydiganlar. Shu narsa o'zi aslida gijjani aniqlamaydi, to'g'rimi? Hech qanaqasiga aniqlamaydi. Bu umuman to'g'risi mana hozir aytadigan bo'lsam, g'irt yolg'on bemorlarning ustida pul ishlab, ularni yolg'on nimalar bilan qo'pol qilib aytganda noto'g'ri manzara berib, bemorni tor yo'lga olib kirib qo'yadigan hisob yo'nalishda hisoblayman. Qarang, bir bemor keldi. O'zi ular kelgandan sразу menga birinchi aytishdi, mani bolamda gijja bor deyishdi. Qayerdan bildingiz dedim. Apparatga tushirdik dedilar. Apparat topar ekan. Toshkentda bo'layotgan ish. Toshkentda mana shu ko'p emas, bahorda, aprel oyida. Qanaqa apparat ekan ayting, mana bolalarim tushirardi deb hazil tariqasida aytsam, nega kulasiz? Biz bordik, apparatga tushdik, nafaqat gijjasini, bolamni dedi, qalqosimon bezda muammosini ko'rib berdi. Bolamni ichaklarida dedi, ichaklari yalg'lanib ketgan ekan, shu gijja ta'sirida gijja topdi. Uni shunday tushasiz, kompyuterga o'xshab tekshirdi. Shuncha narsani aytib, unaqa dorilarini aytdi. Keyin shunga davoladik. Keyin lekin baribir natija bo'lmagandan keyin sizni tavsiya qilishdi, keldik deyapti. Mana shu bir nuqtasi bor. Shu apparatlarni gijja diagnostika qilib bo'lgandan keyin kelinglar, yubash qilaman, 10 kun davolayman qilaman, klizma qilaman, u qilaman, bu qilaman deb turib 10 kun patsientni statsionar rejimga dakka bog'lab qo'yadimi? Sizda shunaqa holat ko'rganmisiz? Bo'lgan. Qarang, masalan, ko'pincha bilasiz, bolalarga tinimsiz gijja davolash umuman gijja emas, klizma o'zi tavsiya o'zidan o'zi qilinmaydi sog'lom bolaga. Bu birinchidan travma bolaga, stress. Ikkinchidan bu bolada proktakalit, ichaklarni o'sha pastki ichak, ya'ni to'g'ri ichaklar tomonidan yallig'lanish, ko'p muammolarni chaqirish ehtimoli yuqori-da. Bu tayyor varota infeksiyaga yoki boshqa holatlarga tayyor varota. Bunaqa bolalar esa ko'p kelyapti, ishonasizmi? Ha, men o'zim hayron qoldim va eng hayron qolganim ota-onalar shu narsaga shunchalik ixlos qilib borishganki, shundan keyin bolam zo'r bo'lib ketdi deb ishonib yurganlar ham bor-da. Tushunarli. Bruksizm to'g'risida gapirdingiz. Men unga yana bitta nuqtasini qo'shib qo'ymoqchi edim. Yuzda dog'lar paydo bo'lsa, gijjaga yoyishadi. U ham noto'g'ri.
Bu lineal, ana qarang, yuzdagi dog'lar, qo'ldagi, oyoqdagi dog'lar bu o'sha aynan gijjadan hosil bo'lgan narsa emas. U biz bilamiz, o'sha terimizni pigmentatsiya nimasi, quyoshga ta'siriga nisbatan bo'ladi. Aslida bunaqa ekan. Bu Stress zalbiydi-da. Yunusovskiy dog'lar hisoblanar ekan. O'tib ketuvchi. O'tib ketuvchi. O'shani aytib o'tib keting. Bu o'zi ko'pincha bolalarda o'sha o'tib ketuvchi dog'lar hisoblanadi. Ya'ni erta yoshdagi bolalar deymizmi, bolalik dog'lari deymizmi, buni davolash yoki bunga qanaqadir dori berish, mas surish tavsiya qilinmaydi. Bu o'zi o'tib ketadi. Mani o'zimni o'g'limda ham bo'lgan. Boshqa bolalarimda kuzatilmadi-yu, bu katta o'g'limda shu narsa bo'lgan, hech narsa qilmaganman. To'ppa-to'g'ri. Faqat o'sha borib dengizga borganda cho'milganda borib quyoshga turganda yurdim. Shu anaqa qilardi. Atak hozir esa ko'p ota-onalar shunga urg'u berib kelishyapti. Bruksizm bu norma to'g'risida tushuncha bersangiz, gijja to'g'risida o'ylashmasin. Shu to'g'risida Bu ma'lumot o'zi beravering. bruksizm tish g'irchillatish, ya'ni kechki uyqu paytida bola uxlayotgan paytda tish g'irchillatishni hamma gijjadan deb o'ylaydi. Yo'q, bu aslida bolaning nerv sistemasini, ya'ni javob reaksiyasi. Masalan, bola, bizlar nevrolog hamkasblarimiz ko'p aytadi bu gap ota-onalarga. Bola masalan kunduzi kuni ko'p ta'sirlandi, nimadandir nima qildi, boshqa qildi. Bu chista bolani reaksiyasi, markaziy nerv sistemasining bo'lib o'tayotgan voqea hodisalarga nisbatan javobi. Bu bolada shu o'ziga xoslikda, masalan, kunduzi shu chimat bilandir nima bo'lgan, ta'sirlandi, boshqa qildi, u o'sha bruksizm berish ehtimoli ham bor. Yokida bolani bitta gapni aytadigan bo'lsak, javob reaksiyasi, ta'siri o'sha atrofdagi bo'layotgan voqea hodisalarga nisbatan markaziy nerv sistemasini yoki asab tizimining ta'siri. Tushunarli. Mana dog'lar demak, bu norma o'tib ketadigan o'spirinlarda asosan. Xo'p, bruksizm bu ham norma dedik. Norma. Gijjani asosiy simptomatikasi nima? O'zi haqiqiy simptomatikasi qorin og'rig'i, ichib ketishi. Qorin og'rig'i, ichib ketishi. Haqiqiy simptomi. To есть, masalan, dog', bruksizm boshqa emas. Aynan haqiqiy masalan aytaylik, lambilar yoki boshqa turdagi gijjalarda haqiqatda bolada o'sha klinik sohasida kuchli og'riqlar va ich buzilishi bilan ketadi. Masalan, ko'pincha suradimi bu asosan? Ich suradi, diareya. Diareya, asosan diareya bilan kechadi. Bolada o'zi masalan bir ma'lumot so'rab yig'ganingizda ko'pincha ba'zida o'sha bolalarda gigiyena qoidalariga rioya qilishmaydi, uni bilasiz. Keyin hayvonlar bilan muloqot bo'lgan vaziyatlar o'sha bolalarda ular ta'siri bor. Asosiy belgi qorin og'rig'i, ichib ketishi. Ishtahadan qolish deyishadi-yu ko'pincha. Ishtahadan qolish bu aynan spetsifik gijjaga xos emas. Anemiya, to'ppa-to'g'ri. U ko'pincha ishtahasizlik boshqa bo'lsa, unda anemiyani topish kerak. To'g'ri, gijjadan ham bilasiz, anemiyaga olib kelish ehtimoli bor, albatta. O'sha chunki barcha foydali nimalarni o'zlashtirishda, boshqa qilishda ta'siri bo'lishi mumkin. Lekin anemiya mavzusida ham ehtiyot bo'lish kerak, chunki bu toshqozon ta'siri ko'proq. Gijja emas. Tushunarli. Analiz biz qanchalik gijjaga tegishli simptomatikani? Analiz Orqa chiqaruv sohasidagi qishishlar. Bu orqa chiqaruv sohasidagi qishishlar albatta bu xos, ko'pincha bilamiz astriksiya. Shu nimasi noma'ydi nimalarni orqa chiqaruv sohasiga qo'shajasida ta'sirlanish beradi bolaga. Lekin bu ko'proq xoslikka hisoblanadi, lekin buni ham bilasizmi, nima deb aytsam ekan, faqatgina gijja emas, gigiyena qoidalariga rioya qilmaslikdan ham bo'ladi-da. To'g'ri, tushunarli. Juda muhim nuqta aslida. Siz nima deb o'ylaysiz? Bitta oilada bir 4 ta farzand yoki 3 ta farzand bo'lsa, gijja bir-biriga yuqishni shansi protsentlarda qanaqa? Doktor Zola? Protsentlarida aytadigan bo'lsak, agar bir o'rin to'shakda yotadigan bo'lsa, gijjani bir-biriga o'tish ehtimoli protsent darajasida doimani yuqoriroqda. Albatta, ehtimoli balandroq solishtirganingizda. Lekin shunda ham bilasizki, masalan, har bir organizm individualda. Har bir odamning o'zini organizmi, ichaklari individual. Kurashuvchalik qobiliyati individual. Hammada ham masalan aytaylik, farzandlari bilan bitta bolasida gijja bor, keyingisiga ham o'tdi deylik, boshqa qildik. Hammasi klinika ko'rmaysiz-ku. To'g'ri. Bitta yotoqda deganingizda savol paydo bo'lib qoldi. Ota-onalar mana shu noto'g'ri yo'lga tushib, noto'g'ri doktorlarga uchrabmi deymizmi, gijjaga kurashish boshlashganda hamma ichki kiyimlarni dazmollashadi,
ya'ni Gijja unchalik giper dazmollashadi deb aytay. giper Uch marta giper ha, uch to'rt martalar dazmollashadi, qaynoq qilib, parlab qilib turib. Bu gijjaga qanchalik taalluqli? yo'q, bilasizmi, qarang, endi bu ozgina eskilik nimasi desak ham bo'ladi. No, nima deb aytsam ekan sizga? Birinchidan bu 100% himoya emas. Bu dazmollavergani bilan nima qiladi? To'g'ri, ayrim gijjalar bor, orqa chiqarib sohasidan nima qilib o'tish ehtimoli yuqori. Ha, lekin ayrim gijjalar bor. Yo'q, u qo'l orqali masalan nimadan o'tadi? Uni ming o'tdan dazmollagan bilan bu yerdan o'tganiga nima aloqasi bor? Unisi ham bor. Fekal oral deymiz yokida o'sha nima deb aytsam ekan, qo'l orqali o'sha bolalarni nimasini kir qo'llarini og'ziga solishi yoki o'sha orqa chiqaruv nimasidan ajratib borda shunaqa holatlar ham. Lekin yana gijja mavzusiga chiqarib ketasiz. Gijja mavzusida oxirgi savol. Asosan bizda gijja kasalligi yo'q O'zbekistonda, to'g'rimi? Nimani nazarda tutmoqchisiz? Yo, gijja kasalligi mana 100 ta odamda kelsa, asosan sizni chiqmaydi deyapsiz-ku. Yo'q, yo'q. Giperdiagnostika bor demoqchiman. Qarang, mana o'zi Psevdodiagnostikani urog'i. ha, mana bu yoqda mana bu tushuncha muhim. Biz tirik ekanmiz, gijjalar bizda yashaydi, bor. Biz uni har doim davolamaymiz. Yokida masalan aytaylik, bemorda klinik holatlar bo'lib, axlatida tasdiqlanib turgan bo'lsa, ha, lekin ko'p holatlarda yo'q. Tushunarli. Ko'p holatlarda yo'q. Bo'ldi, rahmat. Boshqa mavzuga o'taman. Bizda misol uchun 18 yoshli qizda saraton chiqdi. Oshqozon saratoni. Men oxirigacha umid qildim, adashgan bo'lsa kerak histologiya, balki limfomadir deb o'yladim, lekin yo'q. 18 yoshda oshqozon saratoni chiqdi. Men uchun, meni praktikamda bu rekord. Birinchi marta. Ha, birinchi marta bu. Endi 18 ga endi to'ladi anavrog'i. Helikobakter buni ma'lum bir qismida, proksimalniy qismida, kardinalniy отдел желудкada helikobakter sabab bo'ladida oshqozon saratoniga. Bolalarda helikobakter uchrab turadigan holat bo'ladimi yo bolaga bu kasallik yondashmaydimi? Siz praktikangizda bu holat qanaqa? Shu to'g'risida tushuncha. Qarang, helikobakter hozir mana bu bemor haqida aytganingizda hayron bo'lib qoldim. Klinik belgilar bo'lmaganmi bu bemorda? Balki bo'lgandir, balki ana kekirishlar bo'lgandir, balki o'sha izjogi bo'lgandir, bilmayman. Xullas, helikobakter bu mavzu juda ham hozirgi kunda dolzarb, hozirgi kunda bu ham gijjadan keyingi o'rinda turadigan dolzarb mavzu. Helicobacter pylori bu albatta kelajakda saratonga olib keladigan eng xavfli bakteriya hisoblanadi. Lekin qarang, men bu haqda oldin rosa ko'p aytganman, Instagramda yana aytaman. Helicobacter pyloriga yondashish, davolash, tashxislashi eng muhim ahamiyatga ega shu qismi. Bizda xatoliklar bo'ladi. Birinchi o'rinda qarang, Helicobacter pylorini tashxislashi to'g'ri usuli kerak. Bizda qonni qilib yotishibdi. Qonni tashxislashyapti, chiqib kelsa davolashyapti, chiqmasa yo'q ekan deb yurishibdi. Lekin aslida haqiqiy tashxislash, bilasiz, endoskopiyada biopsiya, ureaza nafas testi yoki helikobakter antigenni axlatdagi antigenni axlatda aniqlanishi. Shu 3 ta ko'rsatkichlar natijasida chiqqan bo'lsa, unda demak ha, davolash kerak. Lekin bolalarda, kattalarda tendensiya ikki xil. Biza mana shu Fransiyada Yevropa assotsiatsiyasi bor. O'sha Yevropa assotsiatsiyasi taqdimotida oxirgi ma'lumotlar. Ha, to'xtab turing, mana shu nuqtasida. Sizda Instagramda qanaqadir abbreviatura bor. Shu Европейская assotsiatsiyami bu? Ha, a'zosiman. EGD-midi, nima edi? Yo'q, EGDS deyotgan bo'lsangiz, u ezofagogastrodiagnoskopiya. Aha. Lekin ESPGAN bu Yevropa gastroenterologlar, gepatologlar, nutritsiologlar assotsiatsiyasi. Aha, siz a'zosiz. Ana ularning tavsiyasiga binoan ham isbotlangan tibbiyotda ham bolalarda qarang, shu tekshiruv natijasida chiqdi, javobida положительно chiqdi. Lekin bolalarda klinika yo'q, hech qanaqa bezovtalik yo'q. Qorin og'rig'i, ko'ngil aynish yoki kekirish ham deylik, hatto kekirish ham norma-ku aslida, bilasiz. Tinmay kekirish bu kasal va ota-onasida, anamnezida yara kasalliklari bo'lmagan bo'lsa va bola analizda chiqdi-da, lekin полностью ingliz tilida completely healthy, sog'lom bola, belgi yo'q, shikoyat yo'q, u bolani davolash tavsiya qilinmaydi. Lekin shu tekshiruvlar natijasida chiqdi, bolada belgilar bor yoki belgilar unchalik kuchli emas yoki belgilari yo'qda, anamnezda ota-onada yara kasalligi bor.
bu bolalar alohida xavf guruhiga kirib davolash tavsiya qilinadi. Mana shu ikkita holatni adashtirmaslik kerak. Masalan, bo'ldi, chiqdi, davolab tashla degan narsa bolalarga taalluqli emas. Bolalarda ehtiyot bo'lish kerak. Chunki bilasiz, kombinatsiya antibiotik minimum 2 tadan boshlanadi. Lekin kattalarda bo'lsa, bu mavzu hattoki sporlashmaydi, davolash shart. Tushunarli. Demak, xulosa helikobakter bo'lsa ham, lekin shikoyatlar bo'lmasa davolanmaydi. Anamnezida ota-onasida yara kasallik bo'lmasa, onkologiya bo'lmasa tiyilmaydi. Hop. Helikobakter chiqdi. Shikoyatlari bor bo'lsa davolanadimi? Albatta. Davolanadi. Shikoyatlari bo'lsa, уже belgilar berayotgan bo'lsa, anamizda bo'lmasa ham, lekin belgilar bo'lsa, albatta davolaymiz. Va agar plus, masalan, belgilari yo'qda, lekin anamizda, otasida, onasida yoki do'dalarida oshqozon raki yoki shunga o'xshash holatlar bo'ladigan bo'lsa, buni hisobga olgan holatda davolash tavsiya qilinadi. Ya'ni bunaqa paytda gastroenterologlar taroziga qo'yadi. O'sha isbotlangan tibbiyot tavsiyasiga binoan qaysi holat bo'lsa, bolada shunga qarab tavsiya qiladi. Hozir men to'g'risi ko'plarda ko'ryapman, bemorlarda o'ngga chapga qaramasdan davolab yotishibdi. Onasidan so'rasangiz, avlodingizda bormi, o'zingizda, xo'jayingizda, bolangizda desam, yo'q, bizda chiquvda davolashing shart, chunki bolangni kelajakda rak qilib qo'yadi deb aytishdi. Yo'q. Helikobakter ko'pmi bolalarda? Bolalarda ham ko'p chiqyapti. Bolalarda ham ko'p. Afsuski, ha. Sizlarning klinikangizda, sizni praktikangizda siz qaysi metodni eng to'g'ri deb bilasiz? O'zi asli evidence based-ku-yu, lekin sizda hozir siz qaysi bolalardami? Bolalarda qarang, agar kichikroq bolalar bo'lsa, nafas testini qilib berish olmaydi. Chunki o'sha ma'lum shu tabiat yutgandan keyin biroz vaqt o'tgach 3 minut davomida puflab turish kerak. Yosh bolalar, masalan, 5 yoshgacha bo'lganlar uni puflab bera olmaydi. Unaqalarga albatta men axlat tekshiruvini aytaman. Axlat tekshiruv, lekin sal kattaroq bo'lib, masalan, ota-onasiga albatta endoskopiya tavsiya qilinadi. Umumiy holatini hisobga sog'lom bolaga men endoskopiya qilgin demayman. Belgilari bo'lsa, boshqa bo'lsa tavsiya qilinadi. Ota-onalar ba'zida bilasiz, bizda отказ berishadi. Yo'q deydi. Unda nafas testini qilish tavsiya qilinadi. Kattaroq bola bo'lsa. Mana siz aytdingiz, davolab yuborishadi yoki ikkita antibiotikdan bo'lgan rejim qo'llanadi helikobakterga qarshi. Kvadroterapiya, triple terapiya. Shu mavzuda so'ramoqchiman. Praktikangizda sizga davolanib kelgan, lekin davolanish sxemasi noto'g'ri bo'lgan patsientlar soni ko'pmi? Qanaqa holat? Men o'qib yurganimda, men ishlab yurganimda terapevt bo'lib, antibiotik terapiya to'g'ri rejimda 2 ta yoki 3 ta antibiotik terapiyadan bo'lgan holat kam edi. Hozir bu holat o'zgardimi yoki yaxshi emasmi hali ham? Bitta gap bilan aytadigan bo'lsam, hali ham yaxshi emas. Yaxshi emas. Lekin ko'ryapman, ko'p hamkasblarimiz ko'z tegmasin, ancha to'g'ri yo'lga tushgan, mas davolash bo'yicha. Men endi hech kim emasman kimnidir muhokama qilishga, lekin hali ham faqat bitta antibiotik yoki antibiotik keling antibiotik 7 kun misol uchun. 7 kun berishadi. Qarang, metronidazol 7 kun yozib berganlar bor. To'g'risi. Yoki klassitda 10 kunga prosta o'zini. Mana shu davo bo'ladi senga deb bemorlar bordi. Eng men shokka tushganim bitta holat valvuran bilan davolashgan. Valvuranni 7 kunga yozib berishgan. Bu degan ham helikobakteringga, ham ichingdagi gijjalaringni yo'q qiladi, tozalaydi deb orqasidan bir dunyo mashinada probiotik narsalar yozib berishgan. Helikobakter simptomatikasi, eng asosiy simptomatikasi bolalarda nima? Eng asosiysi, nafaqat bola kattalarda ham, eng asosiy anaqasi to'pda turadigani bu reflux, jig'ildon qaynashi yoki o'sha bolalarda endi ular jig'ildon qaynashni aytib bera olmaydi-ku. Bolalarda kechki yo'tal beradi. Yotgan gorizontal holatda ham va og'izdan hid kelishi ko'proq uchraydi. Bolalarda agar nima qilsak, keyin epigastr sohasida og'riqlar, ovqatdan oldin, ovqatdan keyin va yana nimasi, masalan, anemiyani eng ko'p menda uchrayotgan holatlar anemiya bemorlar. Chunki helikobakter ham bilasiz, o'sha ko'p ma'lumotlar bor. Helikobakter bor bo'lgan bolalarda o'sha B12 defitsitli anemiya ehtimoli yuqori. Mana ular oshqozon belgisi tufayli kelmaydi menga. Ular anemiyani davoladik, foyda bo'lmayapti, bizga keyin masalan gematolog aytdi deb keladi-da. Mana shu holatlar ham birinchi o'rinda turadi va ko'ngil aynish ham. Ich buzilishlari ham. Siz boshqa bir juda kam uchraydi, lekin muhim bo'lgan mavzu, men bu hozir endi bu eski nima deydi, xotiramda qotirib chiqaman. Genetik kasalliklar bor-ku, ichini mikrovilyalarni zararlantiradigan kasallik nomi nima? Seliakiya. Ko'p uchraydimi?
и holat qanaqa? U ham o'sha o'smaydi, o cho'pdek bo'ladi. qarang, seliakiya bilan bizani aynan shu bilan shug'ullanadigan hamkasblar bor. Aha. Gastroenterolog hamkasblar, ustozimiz, hamkasblarim seliakiya kam emas, bor. Endi statistika nuqtai nazaridan man aniq aytolmayman, chunki masalan o'zimni holatimda, praktikamda oxirgi 3 oy davomida 8 ta aniqladik. Oxirgi 3 oyda Juda ko'p emas, lekin bor. Bu ham kamda bo'lmaydi, 8 ta. Ular ota-onalar masalan shu asosan qabulga kelgan shikoyati ko'pini endokrinologdan chiqib kelgan. Sizlarga o'zi ko'p endokrinologdan ko'p keladi menimcha. Chunki ular o'z endokrinolog hamkasblarimiz ham juda zo'r buni bilishadi. Masalan, ular o'z tomonidan har bir chora qiladi yoki o'z tomonidan shunaqa javob topa olmayotgan bo'lsa, albatta bularni birinchi o'rinda shakllanadigan diagnozi seliakiya bo'ladi. Shu maqsadda ham gastroenterologga jo'natishadi. Bilasiz-ku, chunki atrofiya bo'lib ketadi. Yullaylari hech narsa so'rilish bo'lmaydi, o'sish rivojlanishdan orqada qoladi. Ich qotishlar, xullas ko'p muammolar yuzaga keladi. Lekin seliakiya ham bor ko'proq. Men bitta narsa aytaman, menda endi ko'proq ichak yalinish kasalliklari seliakiya ham keladi. Men agar solishtirib aytadigan bo'lsak, ichak yalinish ko'proq deb aytaman. Meni fikrim bu. Albatta, tushunarli. Xo'p, eng ko'p sizda hozir uchraydigan yosh ma'nosida 18 mana 1 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan qaysi yosh ko'p kelyapti sizga? Ko'pincha qarang, chaqaloqlar ham ko'p, 1 yoshgacha bo'lganlar va o'smir yoshdagilar ko'payyapti oxirgi payt. 14-15 mi? Ha, qarang, ugri bo'yicha kelishadi. Ugriki Shu bo'yicha. charchatib yubordi, chunki bizda hozir kosmetolog ham, boshqa shifokor ham bolada o'sha ota-onasi husnbuzar yoki boshqa tomondan tashvishlansa, voy ichaging oshqozoningdan borib gastroenterologga olib bor deb yotibdi. Shuning uchun oxirgi paytda menda o'smir yoshdagilar ko'paydi. Shuni ayta olaman, chaqaloqdan tashqari, chunki o'sha aynan shu faqat toshmalar deb kelishadi. Lekin men aytaman, yo'q, bu sal noto'g'ri fikr. Bunda faqatgina o'zi o'ylang, mana o'smir yoshda gormonal, endokrin, boshqa narsalar organizmda yuzaga keladigan paytda albatta bolada o'zgarishlar bo'ladi. Buni faqat ichak oshqozonga burilib turish noto'g'ri deb hisoblayman. Shu narsadan hozir tushuntirib, keyin ular aytadiki, bemorlar aytadi, men savollar beraman, уже menda xarita shakllanadi. Voy, yo'q, bu bolada hech qanaqa bir oshqozoncha kasali borga o'xshamayapti deyman-da. Yo'q, mayli, xohlasangiz tekshiramiz, lekin bunaqa emas bolangiz desam, yo'q dedi, tekshirib bering dedi. Hamma narsani tekshiramiz. Ota-onaning talabi, helikobakter ham ko'ramiz, boshqa. Ishonasizmi? 90% holatlarda top-toza chiqyapti. Doktor, helikobakterda bir mavzu qolib ketibdi. To'g'ri davolanishi asosiy qismlarini tushunchalarini bersangiz. To'g'ri davolanish o'sha kombinatsiya dori nimalarni kombinatsiyasi va davolash davomiyligi 14 kun. Bu jahon standarti bo'yicha tavsiya qilingan eng standart, yaxshi, tan olingan rejim. 14 kundan 1 kun kam emas, 1 kun ko'p emas. Mana ko'pchilik davolayotgandagi 10 kun, 7 kun emas. U davo emas. Bu degani siz o'zingizga xavf oshirdingiz, ya'ni antibiotik rezistentlik anaqasi oshadi-da. Va hech qachon helikobakter hech qayerda yozilmagan bitta antibiotik yoki antibakterial bilan ketmaydi. Buni triple rejim, kvadroterapiyasi bor. Ya'ni eng minimum 2 ta antibiotik va bitta proton pompa ingibitori bo'ladi. Ba'zi bemorlarimiz bor, afsuski, mana shu birinchi amoxicillin, clarithromycin, 0% amirs ham o'sha proton pompa davolash o'tkazganimizdan keyin 14 kundan so'ng 4 hafta o'tkazib yana tekshiramiz. 4 hafta ichida ular hech qanaqa dori qabul qilish kerak emas, ayniqsa proton pompa. O'shanda yana положительный chiqadiganlar ham bor. Bular kimlar? Ko'pincha ko'p antibiotik qabul qilgan, antibiotik rezistensiyasi baland bo'lgan. Unaqa holatlarda bizda уже kvadroterapiyaga bismut qo'shib, eritromitsin, boshqa уже kombinatsiyadagi antibiotiklar bilan birga davolash tavsiya qilamiz. Lekin u уже sal nima deydi, advanced, jiddiyroq davo. Uni 14 kun o'tkazish albatta kerak, lekin afsuski ko'p bemorlar dori ko'proq-ku nimasi. Ko'p bemorlar shundan qiynaladi. O'shaning uchun aytmoqchiligim, birinchi tavsiya qilingan eng oddiy rejimga to'g'ri rioya qilib, o'sha shifokor aytgani qilinsa, bittada ham chiqib ketish oson, yaxshiroq. Antibiotik ichayotganda o'z vaqtida ichish juda muhimligi, juda muhim. Da. Ya'ni o'sha
aytaylik bir sutkada 2 mahal o'sha o'zini vaqtida 8-8, 9-9, 10-10, ya'ni uni rejimini mana bitta bemor bir kun eslardan chiqib qolgan ertalabkisi. Ishonasizmi? To'g'ri, bir xil udashniy bo'lib, eradikatsiya zo'r bo'lib kelganlar ham bor, lekin o'sha bemorimizda yana parazitga chiqdi. Bir kun ichmaganlar, eslardan chiqib qolgan. Siz O'smir bolamiz, kstati. Va hozirgi kunda to'g'risi aytsam, hozir oxirgi mana o'sha Open Medical Institute bilan o'sha chop nimasidan menga o'sha maqola chiqarishganda men xursand bo'ldim-da, motivatsiya oldim-da, lekin hozirgi kunda eng orzuyim, yurakda otash bo'lib yonayotgan narsa mana o'zimdan tashqari xuddi mendek yonayotgan, mendek ilm olmoqchi bo'lgan ayollar, qizlar yoki erkak shifokorlar ham hattoki ko'p. Lekin ularni qo'lidan ushlab, "Kelman senga o'rgatay, shuni kel birgalikda qilaylik, kel mana bunaqa qilamiz, bunaqa qilamiz" deydigan insonlar bor, yo'q emas, sanoqli. Aytmoqchimanki, yoshlarni qo'llab-quvvatlash sal kamroq. Mana shu narsani agar zo'r yo'lga qo'yilsa, men o'ylaymanki, biz ishoning, O'zbekiston tibbiyoti uchadi. Chunki men masalan talabalarim bor-ku, mana bitta gruppa talabalar bilan o'tiraman, ular bilan bir xil mavzu muhokama qilaman deb, mana men tan olaman. Ba'zilari bor, mendan kuchli motivatsiya, mendan kuchli bilimga kirib ketganlari bor. Mana shular bilan tasavvur qiling, bir jamoa bo'lsangiz nimalar qilishingiz mumkin. Men sizga 100% aytaman. O'sha Amerikasi ham, o'sha Yevropa hammasi biz maqtab, yana qilamiz, to'g'ri. Lekin u yoqdagi yoshlar bilan bizani yoshlarnicha juda katta farqi bor. Bizani yoshlar qo'lidan undan zo'r ishlar keladi. Lekin agar o'sha yerdagi ustozlar bizadagi yoshlarga kelib qolsin, siz ko'rasiz, bizani tibbiyot uchadi. Mana shu narsaga men aytmoqchimanki, shunaqa yoshlar bo'lsa, men imkon darajasida qo'llab-quvvatlashga yordam berish niyatim bor. Doktor Lola, Tavsiya bilan. eng birinchi qadam yaxshi ilmga ega bo'lish bu til bilish, Til. ingliz tili. Ingliz tili. Hozirgi kunda bitta ingliz tili emas, menimcha hozir boshqa tillarni, fransuz tili, ispan tillarini ham bilish ham yoki nemis tili, tibbiyotda har xil, masalan, bitta faqat nimada borib o'qimizku, yo'llar kengaygan. Yoshlar sharoiti bor, bilimi, til ilg'ashga bo'lgan nimasi yuqori paytda men tavsiya qilardim. Agar menga vaqt qaytarsa, o'sha paytda bitta ingliz tili emas, kamida 2 yoki 3 tilni o'rgangan bo'lardim. Hali ham lekin niyat bor. Til juda muhim. Ikkinchisi to'g'ri ustoz, yo'l ko'rsatadigan, siz aytgandek. Ustoz kerak. Xo'p, mana o'qib bo'ldi, magistr, hozir oilali, misol uchun, etga-betga harakat qilishga imkoniyati yo'q aytaylik. Nima manbadan o'qishni tavsiya qilardingiz? Qarang, agar masalan menga ko'plar aytadi, shu rostdan ham hammani ham sharoiti yo'q, hammani ham sharoiti yo'q. Manbalardan birinchi o'rinda men tavsiya qilgan bo'lardim OIZ Up to Date. Uni yillik obunasi bor-a? Yillik obunasi bor. Yillik obuna menimcha arziydi, 1 yilga shuncha bilim olishga. Asli olganda, qarang, Up to Date pulli resurs. Tekinga ham beradi eshitdim. Up to Date tekin sistemasi bor-da, men link qoldiraman, lekin ular yopishdi adashmasam. Daniyani bitta organizatsiyasi bor edi. Better Evidence degan. betterevidence.org ga kirsa, o'sha yerda application bor. Tekin Up to Date berardi. Men bitta shogirdim Malika degan shu tekinga 1 yilligini oldi-da. Uni adashmasam yopishdi, lekin qarash kerak. Endi $600 edi 1 yillik obunalik obunasi. Xo'p, uni hozir O'zbekiston uchun как бы 3-mamlakatlar degan tushuncha bor-ku. Rivojlanayotgan. $180 ga qilishdi adashmasam. Arzonroq. Arzon. 1 yil uchun bu menimcha hech narsa emas. Hech narsa emas menimcha. U beradigan bilim ichida bu hech narsa emas. Bu birinchisi. Up to Date. Birinchisi. Ikkinchisi, agar masalan gastroenterologiya meni sohamdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsam, SPG assotsiatsiyasini tekin YouTube'da vebinarlari, tekin darsliklari, hattoki o'zini saytida chiqarib qo'ygan position paperlar deydi. Hamma maqolasi ochiq dasturda. Uni hech qanaqa pulli sotib olib ko'riladigan joy emas. Ular har kuni yangi vebinarlar, podkastlar berishyapti. U tekin, masalan, men o'shani eshitib o'tiraman. U ham ko'p narsa beradi. Keyin agar umumiy pediatriya sohasi bo'lsa, Nelson kitob sotib olinglar, eng zo'ri. Nelson kitob mashhur, Nelson kitob bu pediatriyani andozasi, butun dunyo buni. Alma mater. Nelson kitobdagi ma'lumotlar. Nima kitobning nomi nima? Nelson Pediatrics Textbook.
Va Nelson Pediatric Nelson's, Text. da. Nelson's Ikkita Pediatric tomda Textbook. bo'ladi. Aha, U yilda almashtirib, yangilanib boriladi, yangi ma'lumotlar qo'yiladi. aha. Uni masalan bizda mana hamkasbim Yevropada sotib oldi 180 yevroga. Ishoning, ortig'i bilan arziydi puliga. Ha, endi hozirgi zamonaviy kitoblarda planshetlarga QR kodlar berib O'sha ketadi. elektron sotib olganingizdan keyin ofitsial elektronisini ham olasiz. Bemalol ichida dostupi bor, boshqa. Endi lekin hozir yoshlar o'rganaman desa, hakkerskiy yo'llari ham bor. Masalan, bilimmi, nimasi yo'q. Chegara yo'q. Ha. Telegramda, mayli xolasingiz ketib tashlang. Telegramda, kanallarda ham, boshqada ham Nelsonni kitoblari elektron versiyasi bor. Lekin yangisi chiqmaydi albatta. Oldinroq eskiroq versiyalar. Bu ham aslida juda zo'r manba. Ha. Zo'r. Doktor Zola, katta rahmat. Rahmat Boringizga sizlarga. shukur. Hop, rahmat.